Mana bu videoni bitta ko'ring-da, sizni ham xuddi shunday do'stingiz bormi? Yaxshimisan? Ishlamasmiding? Bitta voqea bo'lib qoldi hozir anaqa. G'alati. 5 million kerak bo'lib qoldi hozir. 5 million срочно kerak bo'lib qoldi. O'shanga senda bormi, yo'qmi deb telefon qildim. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik ozgina. Bor. Bor, bor. Olib borib olib ketsam bo'ladimi? Yo'q, qayerdasan, o'zim olib borib beraman. Do'stim, Nima bo'ldi? Ya, hammasi joyida, jonli efirda edim hozir. San sinab ko'rmoqchi edim hozir. Hamma sani ovozingni eshityapti. Rahmat, boringga shukur. Boshingga g'am solganda soya, topgan moling qilmas himoya. Omad ketsa yuz burmaydigan bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Molingga emas, oringga sherik, ham yo'g'ingga boringga sherik. Umr bo'yi sen bilan tirik bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Faqat nafsi borlardan ko'ra, dil mastili bollardan ko'ra, mingta yolg'on yorlardan ko'ra bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Do'stim, bu she'rim san uchun.